Mana yigit fasadchi bo'ladi. Kelib karait qiladi. Podyezdda ishlaydi, keyin kunlikka kelib. Kuni ham 1,5 mingdan. Mana, yigit, bitta qo'l ko'tarib qo'ying. Yigit, obunachilar, qo'l ko'tarib qo'ying, layklarni bosib qo'ysin. Mana shu yigit fasadchi bo'ladi. Mana shunday podyezdlarni remont qilyapmiz. Eshiklar almashtirilibdi. Karait. Lift. Buni затырка sini boshladik. Затырка qilgan joyimiz. Yigitni kuni bilan bugun xalturaga chiqdik. Xaltura. Bozor kuni xaltura qilyapmiz. Bozor kuni soqqa ishlamasak, och qolib ketamiz. Moskvalarni yo'llari. Mana shular qilib, karatlarni qilib bosamiz. Layklar bosib qo'yinglar, подписка lar bosib qo'yinglar, iltimos. Layk bosmayapsizlar. Layklarni bosib, подписка larni bosib, obunalarni qo'yib, chiroyli chiroyli videolar chiqarib nasib bo'lsa bundan buyog'i.